Ko'zimga ko'pik kirdi. Teri kerak, tez yechib bor. Man cho'milmayman, katta bo'lib o'zim cho'milaman. Ha. Aqllilik qilasan manga yag'i. Qochma, bu yoqqa kel. Ketdik, onam bilan sartaroshga pul olamizda, keyin kampirxonaga ketamiz. Давай. Ona, sartaroshga pul bering, sochimizni oldirib kelaylik. Qani yurchi? Qani? Ha, zo'rapman, bu ikkalon bo'ldi-da. Ikkalang naqqa. Bu aytdi. Man sochim o'smagan ekan. Yuzingga nima qilgansan? Sut chechak kasal bo'libman. Yuqmaydimi? O'zi yuqmaydi dedi-da. Ertaga tomdan tashlasa, senlar ham tashlalaring, xo'p? Hazrati oliylari, iltimos, hujumni bekor U qiling. Hayimosov Jumon dadasi bo'ladi. Hayimosov jarlikdan yiqilib, lekin tirik qolgan bo'ladi. Keyin Aytma. U yerdagi tustog'i Kimmi bular? Aytmayman. Ya qiz bo'lmay o'le, shunaqa ham bitlaydimi? Bitillamay tur. Ana, man bitta o'ldirdim. Ana ham bitta. E, o'le, o'le. O'lmaydi-ku. Bu uyda qiz yo'q, molxona. Qilyapman-ku mana. Dong'alamay shipir, ampaman. Ha, zo'r ketdi bu narsa. Ey, bolaga suv berdingmi? Ha, berdim. To'xta. Ichyapti-ku bu. Ichaveradi, tuymaydi, dada. O'g'lingiz menga suv bergani yo'q. Aldayapti. Подари. O'ylamagan.